Bugun Alloh taoloni o'zi fazilat bersin. Qo'pol qilib aytganda, umraga borganimizda sajda qilganimizdan ko'ra ko'proq rasmlarimiz bor. 100 ta sajda qilgan bo'lsak, 200 ta rasmimiz bor-da bugun. O'zi 2 marta umra qilganmiz, 7 tadan 14 marta tavof qilganmiz, 55 ta rasmga tushganmiz. Ibodatlarimizdan ko'p suratlarimiz. Ibodatlarimizni, haramda o'qigan namozlarimizni sonidan ko'p bizni umraga kelganimizni qarindoshlarimizga bildirganmiz. Gruppa qolmagan. Qarindoshlar, sinfdoshlar, kursdoshlar, mahalladoshlar, masjiddoshlar, qabristondoshlar hammaga jo'natganmiz, birodar. O'zi 4 mahal namoz o'qiganmiz haramda. 10 mahal o'qiganmiz. 100 mahal o'qiganmiz masalan, keling. O'zi bir haftaga boramiz Makkaga. 3 kun Madina, bir hafta Makka. 7 kun bo'lamiz. Lekin 75 ta odamga aytganmiz. Kelganda 750 kishiga osh beramiz. Birodar, o'zi 750 rakat namoz o'qigansizmi o'sha joyda? Turna qator mashinalar, turna qator odamlar, karnay, surnay. Birodar, bir hajga, umraga borib biz ham borganmiz. U joyda unaqa jannatga yo'llanma berilmaydi. Bordik, ziyorat qildik, qilgan gunohlarimizga tavba qildik, kelyapmiz endi. Hech qanaqangi u yoqda bir guvohnomami, bir kafolat xati yo'q yoki bizga berilmagan, sizlarga berilganmi degan savol keladi shu joyda. Alloh taoloni o'zi fazilat bersin. Shuning uchun bugungi kunda biz qilayotgan amallarimizni iqtibos o'laroq, fahm farosat o'laroq, yaxshilik o'laroq qilaylik. Yoki umraga borib kelgan odam farishtaga aylanmaydi. Hajga borib kelgan odam jannatiy bo'ladi degan joy yo'q. Uni yo'liga bir poyandoz qilib, yangi matolar qilib, unaqa joy yo'q, birodar. Biz borgan bo'lsak, o'zimiz Alloh taologa tavba qilish uchun borganmiz. Ibodat qilish uchun borganmiz. Gunohlarimizni Allohdan kechirish uchun borganmiz. Alloh nasib qilibdi bizni. Umradan keyin yana hajdan keyin yana taqvodorroq bo'lish uchun borganmiz. Allohning shiorlarini ko'rish uchun bordik aslida. Nega biz bugungi kunlarda Alloh taoloning fazilati o'laroq qilayotgan amallarimiz bugun o'zgacha? Shuning uchun bugun alhamdulillah Alloh taoloni o'zi fazilat bersin, yaxshilikda, amniyatda, barakada umr guzaronlik qilishlik uchun biz avvalo ilm o'rganaylik. Safar odoblari bor. Fazilat odoblari bor. U joyda qilinadigan ibodatlar odobi bor. Ibodatlarni o'rganaylik bugun. Namozlarimizni to'liq o'rganaylik. U joyda masjidga boryapmiz. Nima niyatda boryapmiz? 2 rakat namoz o'qiylik. Tahoratimiz joyida bo'lsin. Ibodatimiz joyida bo'lsin. Fazilatimiz joyida bo'lsin. Alloh taoloni o'zi shunda bandaga fazilat beradi, baraka beradi. Lekin bugungi kunlarda ziyoratga boryapmiz, na ziyorat odobini bilamiz, na safar odobini bilamiz, na bizda tartib bor, na birda bizda sabr bor, na bizda borish odobi bor, na kelish odobi bor. Faqat odamlarga aytishni bilamiz, reklama qilishni bilamiz, kelgandan keyin oshni aqlimiz oladi, tamom. Ha, nimaga? Hamma bilsin biz umraga yoki hajga borganmiz. Kerak emas, birodar. Alloh taolo sizni taqdir qilibdi. Bordingiz, Alloh nasib qilibdi. Bormaganlar qancha? U joyda borib ibodat qilibsiz, Alloh nasib qilibdi. Boriboq kasal bo'lib, to kelguncha kasal bo'lganlar bor. Men o'zim guvohman. Shunday Jidda aeroportida tushib, kasal bo'lib, to qaytib kelguncha 10 kun davomida kasalxonada yotganlar bor. Alloh nasib qilibdi o'sha joyda oyog'ingiz yetishini. Yana karrot nasib qilsin. U joyda ibodat qilibsiz, taqvodorroq bo'ling. Alloh nasib qilmasa-chi? Yoki bugungi kunda bo'lyapti mana. Behikmat deb o'ylaysizmi? Borishga taraddud ko'ryaptilar. Noto'g'ri yo'llar bilan borishlikka harakat qilib, bora olmayaptilar. Pullari ham kuyyapti, o'zlari ham borolmayaptilar. Bu behikmat deb o'ylaysizmi? Mumkin loyiqdir emasmiz. Mumkin Alloh taqdir qilmagan. Mumkin bu sinovdir. Mumkin bu Alloh taoloni taqdirotidir. Shuning uchun bugungi kunda ibodatlarda har birimiz bardavom bo'lyapmiz. Xolis Alloh taoloni roziligi uchun bo'lsin. Shuning uchun bugun amallarimiz, ibodatlarimiz, qilayotgan ishlarimiz risoladagidek bo'lishligi uchun avval ilm o'rganaylik. Sabr qilaylik, sabrni o'rganaylik. Ibodat qilishlik, ziyorat qilishlik, odoblarni o'rganib, inshaalloh bugun odamlar ko'rsin, odamlar bilsin, birodar, u davrlar o'tdi endi. Ja'al haq va zahaqal batil. Haq keldi endi. Ko'zimizni ochadigan narsalar keldi bugun. Botil ketdi endi. Ko'z bo'yamachiliklar ketdi. Haqqoniy bo'laylik bugun. Bugun umraga borib kelishning pulidan ko'ra undan keyin keladigan ziyofatlar qimmatroq turadi. Haqiqatda shunday. Kelgandan keyin 4 ta quda, 50 ta qo'shni, 5 ta mahalladosh, sinfdosh, qarindosh, boshqa-boshqalarga bir ziyofat berish kerak. Nima uchun? Nimaga? O'lgan odam o'ldi. O'lgan odamning o'ligidan ko'ra uning marosimi qimmat turadi, birodar. Alloh taoloni o'zi panoh bersin. Ey birodar, qo'ying, uni otasi o'ldi. Endi yana xarajat qilib turmasin endi u. O'zi bu darddan kuyib yotyapti, bir jigari vafot etdi. Bu musibatga sabr qilsinmi, xonama-xona hammani aytib osh bersinmi endi? Taraddud qilsinmi, ziyofat bersinmi? Qayerdagi gap bu? Bugun ta'ziya marosimlaridagi rasm-rusumlar, behuda narsalar, isrofgarchiliklar. To'y marosimida ham xuddi shunday. Janozada, aqiqada, umra va hajlarda. Unday qilmaylik. Tugataylik buni. Odamlar nima desa deyaversin. Odamlar bugun sizni gap qildi, ertaga ham qiladi. Bersangiz berdi deb deydi, bermasangiz bermadi deb deydi, birodar. Inson zoti xuddi shunday. Bir kambag'al odamni zarbul masal qilib aytadilar. Bir boy odam shunga bir ehson beray deb, to'kin sochim beray deb boshidan bir qop tilla to'kkan ekan. Bir qop tilla to'kkanda oxirida u odam nima degan ekan? Oxirgi tilla boshimga qattiq tegdi degan ekan. Bir qop oltinni olganda oxirgisi yomon boshimga qattiq tegdi, shu og'ritdi degan ekan haqiqatda. Shuning uchun insonni boshidan tilla tekasizmi? Oxirgisi qattiq tegdi deb gapiradi. Bermasangiz bermadi deydi. Shuning uchun risoladagiday bo'ling. Shariat sizga qanday buyurdi? Shariat sizga qanday o'rgatdi? Payg'ambarimiz bizga nimani tavsiya berdilar? O'shanday bo'ling. Bu deganiki ehson bermang emas, ehson bering, joyida bering. Duo qiling, joyida bo'lsin, safarga chiqing, risoladagidek bo'lsin. Shariat bizga nimani qanday buyurdi, o'sha joylarda bardavom bo'ling. Umraga boryapsiz. Ota-onangizni ahvollari qanday? Ota-onangiz o'zi umraga borganmi? Akangizni oilaviy sharoiti qanday? 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi martalab borib kelyapsiz, mashalloh. Boring. Singlingizdan qachon xabar olgansiz? Singlingizni farzandiga oyoq kiyimi yo'q. Siz 4-chi marta umraga boryapsiz. Katta hajga borib, umraga borib, elga osh berib, ziyofatlar beryapsiz, birodar. Bu joychi. Qarindosh urug'chilik aloqalarichi, silay rahmchi. Bu narsalarni ham bugun joyiga qo'yyapmizmi? Bugun umraga bordik. Alhamdulillah, Alloh qabul qilsin. Undan keyin osh bermasdan bir qarindosh urug'chilik aloqalarini tiklab, qarindoshlarga bir ziyofat tarqatib, bir ularga kiyimidanmi, uyidanmi, holatidanmi, farzandlarini kontrakt to'lovlaridanmi, o'qishidanmi bir xabardor bo'ling. Alloh taoloni o'zi fazilat bersin. Kechagina nega bu gapni aytyapman? Aka umraga borib kelyaptilar. Alloh taoloni fazilati ila 200 nechi kishiga umraga borib kelganlaridan keyin osh tarqatyaptilar. Bugungi kunda o'zlarining ukalarini farzandlari kontrakt to'lovlaridan qarzligi uchun o'qishdan chetlanyapti. Aka umraga boryapti, yuzlab odamlarga ziyofat beryapti. Ukasining o'g'li, ya'ni jiyani kontrakt to'lovini eplamagani uchun o'qishdan chetlanyapti. Nima degani bu? Umra, birodar, ibodat bu, bir ziyorat bu. Jiyanning ilm olishligi farz. Bugun umraga boryapti. Ota-onasining sog'lig'ining mazasi yo'q. Sog'liqqa e'tibor berish, farzandni otaga qarashligi farz. Shuni eplab qo'ying. Unday odamlarni bilmadim, ularni holatlari qandayligini biz baho berib bilmaymiz. Shuning uchun bugungi kunlarda biz olib borayotgan ishlarga qarang. To'ylar beryapmiz, ziyofatlar. Mashalloh. Siz o'ylaysizki, to'y berayotgan odamning 7 avlodi ham podshohlardan deb o'ylaysiz. Lekin to'y tugaganidan keyin uyini borib qarasangiz, vallohi nima hojati bor edi deysiz. Bunday ko'z bo'yamachilikni. Undan ko'ra o'zingizda bo'lib turing. Ko'rpangizga qarab oyoq uzating. Baland dorga osilish qanday? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam buni tushuntirdilar bizga. Din masalasida baland dorga osiling. Ya'ni u mendan ko'proq namoz o'qiyapti. U mendan ko'proq zikr aytyapti. Ko'proq zikr ayting. Dunyo masalasiga o'zingizdan pastga qarang. Teskari bo'lib qoldik biz. Dunyo masalasida hali biz pastdamiz, din masalasida hammadan yuqoridamiz. Teskari bo'lib qoldi. Aslida islom shariati bizga buni bunday tushuntiradi. Shuning uchun Alloh taolodan fazilat so'rangda, bugun ota-onalarimizni, qarindosh urug'larimizni, bugungi kunda chetda qolgan farzandlarimiz, zurriyotlarimiz, jiyanlarimizni ham holatidan xabar olaylik bugun.